Olay brendini mana shunaqa SPFlari bor edi bizada va bular alohida ham скидка da edi. И mana shunaqa набор ligini tayyorladik sizlar uchun. Ichida bonusiga soch uchun rezinkasi ham chiqadi. Ichida sikli SPF va yog'li комбинированный yuzlarga tushadigan kremовый SPF bo'ladi va bu yerda sikli SPF va quruq normal yuzga tushadigan SPF bo'ladi. Va bunaqa kremовый и alohidaligi ham 100 000 so'm скидка da, himoyasi zo'r. Kelganinglarda biz apparatda tekshirib beramiz, do'kondan kelib olib ketsanglar. А так yana videolarni ko'rsanglar bo'ladi. Keyin mana bunaqa stikli variantlar bor bizada, testerlar bor, surib ko'rsanglar bo'ladi. Stikligi faqat bir xil bo'ladi. Stikligi quruq, yog'li, normal, xullas, ta'sirchan, qizaruvchan, hamma yuziga zo'r tushib beradi. A biz mana bunaqa chiroyli подарочный набор ini tayyorladik. Kimga kerak bo'lsa, olasizlar. Bu скидка da narxi hozirgi kunda 200 000 so'mdan sotilyapti bitta mana shu turishi, qizlar. Alohida olsanglar, kremовый si 100 000 so'm, stiklisi 135 000 so'm скидка da. Birga olsanglar, hozir masalan 235 000 bo'ladi, a набор ligini olsanglar 100-200 mingdan, qizlar, ancha yutib qolasizlar. Yana ham скидка da. Xohlasanglar, o'rtog'inglar bilan yoki bu bilan olib bo'lishib olinglar, xohlasanglar, mana shu turishini chiroyli qilib qaranglar, qanaqa chiroyli qilib qo'yganmiz. Original корейский mahsulot, qizlar, подарка ga bersanglar bo'ladi, mana shunaqa нежный. Bundan tashqari yana bizada har xil SPFlar ichimizda bor. Xohlasanglar, badan uchun stikli SPF, yuz uchun stikli SPFlarimiz bor, Joson SPF stiklilari bor, ton beradigan SPFlarimiz, dermatologik, organik mana bunaqa SPFlarimiz bor. Chaqaloqlarga ham, yosh bolalarga ham terisiga sursanglar zarar qilmaydigan. Bundan tashqari Takobo SPFlarimiz bor, HCniki bor, Anua Zero SPFimiz kelgan, CeraVe pederinli SPFlarimiz ham bor, Mama VTni ham pederinli SPF bor ichimizda. Hammasidan bemalol xarid qilsak bo'ladi va bizda yana 24 soatlik Love You Me SPF ham bor. SPFlarimizni assortimenti juda ham ko'p. Kelib xohlaganligicha olsanglar bo'ladi va baryer buzilganlar uchun ham bunaqa Celimax brendini SPFdan bor va yana Abi brendini SPF kremi bor. CC krem aralash bo'ladi, ozgina ton berib turadi yuzinglarga. Prям lekin rosa zo'r SPF. И sepadigan SPFlar ham bor ichimizda, qizlar, 160 mingdan, bular ham скидка da va yana juda ham ta'sirchan yuz uchun Doktor Alteni bunaqa SPFi bor. Yana mana bunaqa Anuani pantenolli SPFi bor. Baryer tiklashga va qizargan yuzlarga zo'r tushadi. Va yana stikli SPFimiz aloeligi bor, qizlarjonlar, zero, mana bunaqa zeroli bo'ladi. Xullas, bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Заказ larni Telegramdan qabul qilamiz. Telegramdan bemalol yozaverasizlar, lekin mana bu набор imiz shunaqa такой chiqdi. Любой odamga подарка qilsanglar, xursand bo'ladi.